Assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan har doimgidek Mansurbek va Zuhriddinjon. Do'stlar, bugungi videomiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Shunaqangi bir chiroyli qiz topdim. Hozir shu qiz bilan svidaniyaga chiqamiz. Ya'ni 20-sonini sizlar ko'rib turibsizlar. Bugungi videomiz juda ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Davayti, lutsi ko'p gapirmasdan videomizni boshlaymiz. Undan oldin like va podpiskani bosib qo'yamiz. Qani unda biz boshladik. Action. Nima siqilib o'tiribsan? Biletlarimiz ketmayapti. Xalq norozi bo'lyapti 2000 rubldan ekan bitta bilet deb. Ke unda biletni narxini ozaytirib, sonini ham ozaytirib qo'yamiz. Davay. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganingizda biletlarimizni narxini tushirdik. Ya'ni 500 rublga biletlarimizni narxini tushirdik. Albatta, bu ro'zg'urishga nimalar qo'yilgan desangiz, yana bir bor aytib o'taman do'stlar. Bitta Captiva, bitta Spark avtomobili hamda iPhone 12 Pro qo'yilgan do'stlar. iPhone 12 Pro da shu videorolik zaps bo'lyapti. Da, xuddi shu videorolik zaps bo'ladi do'stlar. Mana shu Telegram raqamlarga bemalol, shu nomerda Telegram bor, bemalol shu yerga yozishingiz mumkin. Shu yerda hamma ma'lumotlarni beramiz. Sberbankka yoki Uzcardga pul o'tkazib, chekini ham xuddi shu Telegramga tashlashingiz mumkin do'stlar. Mana Sberbank, mana Uzcard aziz obunachilar, shu rekvizitlarga atiga 500 rubl, Uzcard esa 70 ming so'm tashlaysizlar va Telegramga chekini jo'natsanglar, biz sizlarga nomer beramiz. Eng qizig'i aziz obunachilar, bir oydan keyin uja xudo xohlasa biletlarimiz sotilib bo'lgandan so'ng biz konkursimizga start berib va sovrinlarimizni uylargacha olib borib beramiz. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston biz bilan birga deb o'ylayman. Omad. Vau, sen topizma. Keldik, Zuhra, jinnat hop. Kasalsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xolis, tuzumsiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Xolis. Rahmat. Chiroyli qiz ekansiz. Yaxshi. Qiynalmay kelyapsizmi? Voy, qanaqasiga tanimiz? Kecha siz bilan Instagramda tanishdik-ku. Hurmatli bemor, jim keting. Bu. Ana qa. Men o'zim tez yordamda ishlayman-da. Bu mashina o'sha shifoxonaning mashinasi. Bir joydan vizib bo'lib qolib chaqirishuvdi. Shunga kasalni olib ketayotgandim, brat, ola siz bilan uchrashib, ko'rishib. Ma'ullagan bo'lamas ekansiz. Voy. To'xtangiz, hali meni yaxshi bilmaysiz. Hali qanaqangi jihatlarim bilmadingiz. Sabr qiling, to'xtang. Otingiz nima edi? Esimdan chiqib qoldi, bir pasta qarang. Sadoqat. Sadoqat. Nechta qiz bilan gaplashasiz? Menmi? Toyingizdan chiqib qolishi mumkin. Voy, siz uchun jonimni beraman. Sadoqat vafodor ekansiz. Aytganlar kim u? Bo'ldi. Ertaga xudo xolisi uyimdagilarni jo'nataman. Mana o'sha oila quramiz. Ey, jim ket, uni ariqqa tashlab ketaman aytib qo'y. Hayda balinsaga uchrashmay o'l. Hozir uchrashib tugatib olay, to'xta. Yaxshi bo'lib ketasan. Hech narsa bo'lmaydi, yorilsa ko'rchaging yoriladi, hech narsa emas. Bilasizmi, ko'richi juda ham yomon narsa. Ishtima qilmaydi. Mazangiz yaxshi. Yaxshi, mazasi xijolat bo'lmay undan. Siz mendan xijolat bo'ling. Chiqdin. Xullas shunaqa. Yoshim 22 da. O'zim shu tez yordamda, ya'ni skoriy pomishda ishlayman. Ishonchlik, ishimni yaxshi ko'raman, vaqtida hamma yo'lda bajaraman. Men olib borgan bemorlarning hech qaysi bir tirik bormagan. Nima yozaman? A? Ikki o'yin ustingda yozaman. Yozishga uspet qilmaysan, bilasanmi shuni? Nima qilmayin, doktorlikka so'rab boringu. Ya nima qilasiz? Shundoq hali shirindoq suhbatimiz bo'lin, nima qil? Bunga yetib bormayman. Ey, bo'kirma dedim senga. Bilas. Hazirlashmayin, bilasan. Yo'q, hazirmas, cho'chimay, qo'rqmayman.
Hiç nema bulmaydı bugün ya var. Hop tez yordanda işliyorsunuz. Nemadır bor mu? Bulada cüdeyim oru kuçlu. Ya kattan bilas ve işinası bulmaydı. Bu kuruça yorulsa apıraca kalacak. Vay kuruça yorulsa insan oladı. Olmaydı. Hullas. Shunaqa endi o'z haqingizda bir ikkita bir qiziqarli gaplar haqida gapirib bering. Nimalarga qiziqasiz gapiring. Shunga qo'shib yolg'onchiyamman deb aytib o'ting. Yo, yolg'onchilikka kirmaydi bu sevgining kuchi shunaqada. Tushunsangiz bir tarafdan. Siz menga kecha mashinaqa ishda ishlayman, endi mashinaqa mashinaqa insonman deb aytmadingiz. Siz menga blogerman, biznesmenman deb aytdingiz. Zaynerman dedim. Voy. Endi vayn, vayn chiqarmaganman. Tez yordamda mana mana, mana vayn mana. Endi bu ham bitta qiziqish orzu nima ham deysiz sen? Prosta qapadan. Xafa bo'lmang, sizdan vaynram, blogram chiqmaydi. Ishonaman. Unaqa odam ko'rinadi. Doktor ham chiqmaydi, doktor. O'chir, chiqit. Nima qilganingiz bu? Bemorlarim hammasini shu paytgacha urganman, bundan keyin ham uraman. Keling, men qanaqadir dori beraman sizga. Siz menga qarang, mana mana, menga qarang siz. Menga qarab. Ha? Suniy nafas? Ochdan alaring karni. O'zingiz bosing, chuqur-chuqur nafas oling, chuqur-chuqur nafas oling. Balki yordam berar. Iltimos, chuqur. Qarang, misol mana-da. O'zingiz o'ylab ko'ring, tasavvur qiling, misol mana hozir orqamizda yo'q. Bemor. Ben bormam. Çekeyim yok. İltimos, hurmatli bemor, jim keting, iltimos sizdan. İltimos, jim keting, hozir oboraman baribir. Operatsiya qilishadi. İltimos sizdan. Aytib qo'yingda, ko'ram qazib qo'yishsan bratola. O'zingga qazib so'rayni, homma. Hali yashaymizmi bratola, baribir? İkkita gol qaysidan hozir bollarga yetsa. Bo'ldi, jim yoting. Shunaqa. Nimalarga qiziqasiz misol? Shu narsaga qiziqmayman. Uyga boray tezroq iltimos. Odam shu narsaga qiziqmaydi. Misol qanaqadir bir tillalarga qiziqish bo'lishi mumkin ayol zotida. Ko'ryapsizmi? Qatimdandir tilla. Yo'q, as. Yo'qligi uchun qiziqish bo'lsa kerak deb so'radim. Ko'rdim lekin. Siz nima deysiz? Yo'q edi. Shuning uchun undan xavotir olmaysiz. Ne avvaldiz? Yo'q, endi vizib bo'lib qoldi-da, vizib bo'lib qoldi, qarang. Hozir buni olmasdan ketganimda ishdan prosta haydash yuborardi, lutushib. Borguncha bo'lib qoldi. Hozir sizdan yozasiz, nima bo'ladi? Yoza olmaydi, ruhi arvohi kelib yozib ketadimi? Ha, ozgina gulat qilamiz, o'zi o'lib qoladi, keyin olib tashlaymiz. Bekin uchun o'lib qoldi. Bekorlanib beshtasi. Tezlik bilan bosdim, prosta tez haydadim, o'lib qoldi. Qo'ysak hech narsa bo'lmaydi. Siz undan xijolat bo'lmang, lutush men haqimda gapirsaylik. G'alatiroq ekansiz. Unaqa demang, yaxshi bo'laman men. Ertaga oila qursak qanaqa bo'lar ekan siz bilan? Oila qurishdan oldin balnisaga boraylik. Keyin quringlar. Oilami? Ha, keyin o'zim mayli to'yilarni o'tkazib beray mayli, lekin balnisaga boraylik, insob bergurlar iltimos. Jonim og'rib turibdi, iltimos. Bechora bolani. Hozir azoblab bo'l. Azoblab tashlaymiz. O'zimda bo'lganimda bor. Onta urma dedim senga. To'yimizni qayerda qilamiz, nima deb o'ylaysiz? Bilmadim. Kabrioletlarda chiqamiz. Qo'yib ketamiz. Ha? Ana qadimi, voy. Ana view deb yozib qo'yaymi? View deb yozib qo'yaymi? View izam bormi? Ha, bor. Siz nima qadim cho'churasiz? Axir qiz bolaman, voy, nozik bolada qiz bola. Yo'q. Qiz bolamisiz? Doktorga boraylik. Nima qilasiz doktorda? Doktor deysiz boydan beri. Bo'pti. Menga uylanasizmi? Ha? Qachon? Qachon bo'lsin to'y? To'y qachon? To'y qachon? Men sizni hali yaxshi bilmayman. Boshqa bo'lmagan. Men faqat uylanib olamanmi sizga? Bo'pti, men bilishingiz uchun nima qilishim kerak?
İndi mən yetişim kərək, şunə edin. Oradan bir qanca vaxt tutsun, gəpləşirik mənə. Mən gəpləşirəməyəm mən siz bələn. Vəy, nəməkə? Sıraz toybub keçiş kərəm. Hə? Bələdəm, sıraz toy? Bu, bekardan bekar ki, sıraz toybub keçib qam ediyor. Tinçliyim? O, iki... Nəmədə bəldiyiz? Mən nəmədəm, əndi ucuz bələsin, yaxın. Bəm arizda qarayım, əsas ucudəyəm bu məyəmdə. Qoruca yaman, ərsi. Xıcalat bu məyəsiz, qorxməyəm inəki. İşinizi təşəyəsimə təşəməyəsim, mən ki, uyanışınız, uçun işinizi təşəşəyəsiz gəri. Bu ayəmin bittə qız üçün işimi təşəyədib küməkdi. Tez gördəm, nəmə yaman mı? Bittə qız üçün? Ha? Müjdü proçun, bittə qız ərziydi, xoğma. Siz şuna qədə böyləyiz, ərziyman böyləyiz. Ərziyman. Gəlin qob, cancal qəməyən, odan məsəbini buzub, qob. Buna qədə, əli, oçurun imi senəm. Qızlarını boynu geç qara oladıqan bolladan başlan, şunuzu. Tez yardım da işləsəmə. Nəmə dəməkçisiz? Min valamiyisiz dəməkçimə. Mini valsamçı. Mini valamiyisiz dəməkçimə. Dedim mənə. Dəməkçiməs, dedim lə. Haydi meleğim ben de oy! Kimdir boğul yaptı arkada. Kışınasemez ondan çoçmayın. Çoçmayın. Ne darım bu? Ne darı parı keremez he. Oy. Ne kılas? Balda he, açırın yine. Az, karayın, sağ ol, kança buldu. Umumən vicdanınız yox ikən. Az qaldı, haqqı mənə. Xan, şuna qabana bələ durmuşum mə? Toxta, az 20 dəqiqədən ikən can üzülədi, vay. Panikə qəmi? Ya, panikə qəmi 20 dəqiqə qüsüyə, az can üzülədi. Xan, qabana siz vicdanınız bağma sizi. Mən buna qabana bələ aile qurmayman, çündiz mə? Ərtəkə mənəm olsam çı, sizi qoruyza doç nə oləmə? Bir xəbdəkə qabasam doç nə oləmə? Az yine məzəm bulması. Hı. Skoro ki daha ki nəmən gəb argınca, doktor gəb argınca da çinə, məşdə uşaq oturasək ki, olub qaləmə. Ya, ona qıca pəni kəkəmə, nəmə o darru, vəxmə, siz xəmmə yoxuz vəxmə. Su, iltimas, daru verili. Su yox. Su, ben var, toxtab durin, az yenə çinəyəm, iltimas. Mən var. Su, verin. Toxtay, az, şunda. No, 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 no. Voy. Vay, su, bir yapab, bir xəbə olmaz. Şəhə xələt ikənsiz. Qəbəmək, qəbəmək, hop. Mən sizi umumən çünmədim. Astafurla, astafurla, qənaqə bələn aldı ki, kəp qaldım, hə? Bərəm, əli, nəmə, soğuz yüzdənli ki, bərəm əqilli, ibali qızı yəsə aldınız. Vay! Otanəyə açılım, nəmə elə bir yəm? Nəməni çünməyəsiz? Hə, qız qoxşatmaz mə? Sizi mi? Hə, İnstagramda tənşib qaldıyı, xop, həmə qız qoxşatmaz. Hə, indi, bəyin xoz məni turşıb bildik, qanaq qızlı gizli. O yüzcə, nu qanaq qızlı giz bilmədim, ləkən o yüzdən, anaqa, mihribon, qadam görsəyiz. Təkşdəmə, mihribonma. Yox. Siz qoxşa, vicdanım yomaz. Yox, yaman küşlü gəpir varız, ləkən varım. Boldi, gəpirməzsən, cim kedin. Əsəbəm ucu, mən bu tutuyor. Bunlar 15 dəqiqə qaldı, qarın yüzü. Anaqa, ayağına çıxıyam. Asla. Şunaqa. Siz arqada adam getib var bölməndə, bizi... Uçuraşmam, şunaqa bolədi mə? İndi, indi şəraiti doğru çünmüş gəliydi. İşdəki adam bizdə. Şəraiti doğru çünmüş gəliydi. Sınma, hücalı bulmayın. Bu tez yordam ki, mən abargan adamlarımı, yəni, bemarlarımı içində bitləsəyəm, yox, sağ, barməyən. Yəni, kəsəl xalədədə barməyən. Doğru, şifahanıdan, sən əzim, mord ki, abartda çəkəm. Qas, sizi görüşdik, mənə indi, mən yaxdız, olasız, sənçə bolu məni. Mən işqiləb, tri baramı. Əgər, sizə kimi mə, unəqə, unəqə desiz, Arqaya xoş qoyucu mümkün ənə bala gəsəcək. Yox, mən sizə deyiməyəm. Xazırdan cavabımı etəmən, mən sizə deyiməyəm. Doğrusu. İçəri olub qalədi xazır. Uraq var idi mən. Nəmə? Uraq. Nəmə?
Ben uçluyum her zaman, tığlıyım her zaman, bilirsin. Anca keçirip koyalıyım ama. Bak, eğlenceksin, ben korkutuvasın. Nimadan korkasın? Hamma narsadan korkup ketaverasın o'zidan o'zi. Xullas shunaqa, karoche, keling ko'p boshni og'ritib, urush janjal qilmaylikda. O'zi endi bir-birimizni topgan sevishganlarmiz. Rahmat. Jon uzildimi? Qarang, jon uzildimi? Yaman bir joning eshak terisidan ham battar ekan. Astagfirullah. Chiqib qoling. Hatto chiqib qolasiz. Voy sekroq haydi, emiz joydamisizmi? Baqiraver, meni nima baqiryapsiz, qadib, indamasa. Qanaqa kuch qudratga egaligimni aytdim-ku sizga. İki dakikadan keyin joni chiqadi bo'ldi. So'z, men vaqtman. Bas, o'lmaydi. Bo'lsa davom etdi. Ha, yanayam. Yanayam. Yaxshirab chiqar joni. Ana, ko'rdingizmi? Bu talant bu. Talant. Qarang, joni chiqib ketadi hozir. 1 2 2 Bundan qo'rqitmayman, ha? 3 Dami çıkmayın falan. Yavaşımızın. Canı çıkıp git. Bol tuş. Teğmen. Ölüke teğmen boldu. Teğmen, teğmen boldu. Hakkı gidi vakı koyun boldu. Hakkı gidi vakılın şu yeterdi. Şunu uz yeterdi. Hakkı gidi vakı boldu. İşte onun soğumasızı. Kalaka bolasız. Yol gidi. Vay. Rosta hakkı gidi vakılın. So boldu. Hozu beni size aitken manzilinizge taşıyayım. İki. Bu maçta çikolama mı? Taşıyayım. Ben sizge teğmeyeyim. Umuman demeyman. Siz mandaqa qizi orzuyiz tushingizda ko'ring, xo'pmi? Baqir chaqir qilma dedim. Voy. Dedi-yu, haligi seriyasda ko'rganmiz Polat Alamdar. Ko'rganmiz, o'g'il. Ikkita gap aytayman. Ikkita gap aytayman, bittasi kamlik qiladi. Hali unaqa rollaringiz ham bor. Judayam jon ketayotgansiz. Ya, unaqa emas. Ular shunaqa endi kelajagimni tasavvur qila olmayman. Bu hozir bitta gapda, bu bitta gap tushuntirib beray sizga. Shu iltimosim shu boshladagi odam o'rtamizda qolsin, xo'p. Rogi, ishtasi chiqib, ishtasi demang. Prosta sir bo'lib qolsin, shu holat shu. Otiz nima? Mansur bo'ldi. Ha? Prosta shu holat sir bo'lib qolsin. Ishingiz juda ham yaxshi ekan. Endi bitta ish qiling, halol pul toping, iltimos. Hozir mana shu oylikdan. Xo'p. Mana shu ishingizdan qancha oylik olasiz? Ayting. 2 milliondan olaman dedi. Shu ishda ishlamasangiz 2 million topa olasizmi ko'chadan? Yo'q. Nega halol bo'lmaysiz? Aqllilik qilyapsiz, bo'ldi, aqllilik qilmang. Sho. Bechorani qarang, o'lib qoldi. Oke. Ne qarasiz? Bo'ldi, sho, pishdi. Tayyor. Telefon qil. Bitta jon qasib qo'yinglar, ha. Bo'ldi, jim keting. Nima bo'ldi unga qarasiz? Menga qarashingiz kerak, voy. Yuragi uryapti, patron. Qatti yuragi uradi. E? Ketdi bo'ldi, sho, sho. Tugat. Bo'ldi. Mana uyga keta qoling. Va qanaqa uyga ketasiz, to'xtang. Mana bu bolani orzu qilgan edim. Mana shu bola yoningizda ketyapti. Mana shu bolani. Assal. Bu bolaga. Nima o'xshamas ekanman? Umuman bu bolani orzu ham qilmang, xo'pmi? Ko'rmayapsiz, o'sha bola menman. Profilni qarang, Mansurbek pastga 1017. Xuddi menman o'sha bola. Ben sizge değmeyim. Cidden korkup gittiniz ha? Başka kız topayım, Timoz. Siz uzun gel mi? Hı. Aşkım, en sileg. Başka kız topayım. Ben sizge ergit yağmayayım, doğrusu. Rengiz aşı uzgarıp gittiniz bu arada. Demek ki? Aşı rengiz uzgarıp gittiniz, o yüzden mi siz? Ha, uzun demen ama geçinmadım. Bilmem, galat rengler uzgarıp.
g'alati bo'lib ketdingiz-da, shunga qo'rqib ketdim. Qo'rqityapsiz yonimdasiz. Ya, endi bo'ladigan gapdi bu. Prosta to'g'ri tushuning. Mana odam sir bo'lib qolsa, xo'p. Hozir mendan nima kutyapsiz? Yo'lingizda to'g'ri yura olmasangiz, men sizga qattiq yer ketyapman. Cho'chitvoribsiz-da o'zidan. Voy! Nima bu? Izvasi shtolida? Men chiqib qolaman. Tochna. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qaramaymanga unaqa. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Umuman gapirmasdan keting. Bo'ldi choma. Men bu bo'lgan ishlar hammasi sir bo'lib qolsin, xo'p? Tushundingiz? Tushundingizmi? Hammasi sir bo'lib qolsin. Sizga yashib tushunmadim. Xudodan qo'rqmas ekansiz. Yo'q, Xudodan qo'rqaman. Unaqa narsalar tashlamang. Xudodan qo'rqaman. Bechoraning hali joni chiqmagan. Joni chiqib ketdi buni uje, bo'ldi. 10 ming toldan chiqib ketgan. Nima panika qilaverasiz? Bo'ldi. Boya chiqib ketdi deb o'ylagandim, lekin ani shamam o'tishdan oldin birinchi lippillaydi, bilasizmi? Shu endi oxirida tugadi. Cho'chimasiz ham bo'laveradi. Cho'chimasdan. Ya, bo'ldi, cho'chimang uje. Siz bugun men bilan ko'rishmadingiz. Bo'ldi. Ikkalamizga ham foyda bo'ladi. Shu ko'rishmadingiz siz, bo'ldi. Tanimayman bolani, ko'rishmadi deb qo'ysangiz, ikkalamizga ham foyda bo'laveradi. Shu 2 kun 3 kundan keyin yana ko'rishib, uje to'yga harakatni boshlaymiz. Cho'chimang, bo'ldi. Men uyimni bilmaysiz-a? Yo'q, yo'q, uyingiz. Bo'ldi, uyim bilmaganingiz juda ham zo'r. Uyingizga tashab qo'yaymi? Yo'q, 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 yo'q. Uyingizga tashab qo'yaymi? Men manzilimni ham bilmayman, ishxonamni ham bilmayman. Mana shu yerda yo'q bo'lib qol, iltimos. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'lmay, yo'q bo'lib qolaman. Qo'rqmang, qo'rqmang. Xullas, endi bu menda bo'ladigan har kungi holatlardan birida, siz shuni to'g'ri tushuning. Tushunyapsizmi? Har kungi holatlardan biri. Siz urushingiz bo'lamisiz? Antga chiqib turing, iltimos. Chiqib qoling. Qattiq qo'rqib ketganmisiz? Ha. Hozir Ulixonaga ham birga bormaylikmi buni? Men chiqib qolaman. Men sizni ko'rgim kelmayapti, patom ushta. Voy, jon unaqa tajanaydi, men unaqa deysiz. Oldingizga qarang, iltimos. Rolingizga qarang. Kechqurun, kechqurun nonushtani siz bilan qilardik, lekin nima dedi? Kechqurun. Men siz bilan nonushta qilgim kelmayapti. Yo'q, kechki ovqat siz bilan qilardik, prosta bitta o'lik kevadi berib qo'yganman, o'zim bilan birga qilishimiz kerak. G'alati. Nima g'alat? Voy, astag'firulloh. Kulayotganimga ishonmay, asabim buzilyapti. G'alati chuqur chuqur nafas olib, g'alati g'alati bo'lib ketyapsiz. Siz ham cho'ta bansaga haydash kerak emasmi? Chiqib qolaman. Baqirmang menga. Pechkani yoqib qo'yinglar, ancha sovqotda ham qolgandirsiz. Badaningiz muzlab ketgandir. Qanaqadir g'alati hid kelyapti. Men bu uyni hidi chiqayotgandim. Men chiqib qoling. Chiqib qolasizmi? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Anta tashlang, ha. Chekaga o'taylik. Bo'ldi. O'zingizga keling, prosta unaqa qo'rqib ketmang, ja, qo'rquvga erib berib yubormang. O'sha. Atlashenan umuman uzaman. Voy. Hozir tushganimdan 4 minglarga tiqib tashlayman, ishoning. Bo'ldi, mana shu yerda tushib qolamanmi? Bo'ldi, bo'ldi, bu yerda to'xtashmayman, sani yerga burib to'xtaylik. Bechora bolani ham o'ldirib qo'ydingiz. Marketingda qanaqa javob berasiz? To'xtang, to'xtang, bir narsa tushuntirib beray. Faqat anaqa jahlingiz chiqib yo boshqa narsa bo'lib ketmasin, prosta qo'rqib ketganingiz uchun hozir shu narsani aytib qo'yay sizga dedim. Boya aytganimda, o'zi biz rostdan blogerlarmiz. Bu qilinayotgan narsa hammasi bir hazil edi. Umuman bu narsaga e'tibor bermaysiz degan umiddaman, to'g'ri tushuning faqat. Hammasi hazil. Hech qanaqa bir tez yordam, pez yordam deyishlamayman. Ey, Zuhriddin. Ey, bo'ldi, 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 bo'ldi. O'lganidiku. Bo'ldi, to'xtayman, to'xtayman. Voy, kartoshkam ketyapsan, zikrroq. Chekiga to'xtayman, bo'ldi, bo'ldi. Chinnimisanlar, tushib qolaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hazillashsam, hazil, hazil bu, voy. Bo'ldi, tushib qolaman. Nima deganingiz bu? Hazil bo'ldi, to'xtayman. Ahmoq.
Men qo'rqib ketganimni. Bo'ldi, gapirmang. Jinniroq ekansiz, obshati. Men qanaqa qo'rqaman, bilasizmi? Bo'ldi, baqirmang, men bunaqa baqiryapsiz. Ahmoq bola ekansiz, obshati tushmadim. Bo'ldi, tushaman. Bo'ldi, bo'ldi, mana. Bo'ldi, tushaman. Bo'ldi, qo'rqmang, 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 mana, mana. Bo'ldi, bo'ldi, to'xtang, ey, to'xtang. Bo'ldi. Zuhra, üşe, üşe, çetti Zuhra. Gel böyle.